Barchalarga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Efuspower kanali. Xo'sh do'stlar, bugungi videomizda sizlar bilan birgalikda anglab turganingizdek Cristiano Ronaldoni tushirib qo'ydim. Mana videosini ko'rishingiz mumkin. Akalar, qarachi, shitdi bo'ladi. Videosi shitdi bo'ladi. Qarachi akalar, mana Ronaldo o'ynatib ko'rdim men. Shu o'yinda 8 ta gol urtashadi akalar. Bu nima degani? Idealona degani. Idealona 40 yoshida bunaqa gollar urish bu uncha-munchasiga emas-da akalar. Вообще ko'ryapsizlar mana охотникda golim bu yana stilda, любой stilda deb, любой pozitsiyada o'ynayveradi. Keyin общий reytingda ko'rib turibsizlar 101 reyting bo'ladi. Chuti нападающий bitta qo'shsang 101 bo'ladi. Keyin kontrollarni ko'rib turibsizlar, o'zlaring mana 80 91 realizatsiya, 83 podkrutka, 87 tezlik, 40 yoshda. Karl, nima bo'lyapti? Hey! 92 kilolar, 85 300 talchoklari ham normal akalar. Mana bu yerda ko'radigan bo'lsak, naviklarni ko'radigan bo'lsak, nojitsa, игра головой, дальний подкрутка, дальний удар, акробатика o'zini skillari bor. Lekin bitta narsasi yo'q, подсечкалari yo'q. Chop turn yo'q, chop turn. Nima qilsak bo'ladi degan bo'lsa, o'sha skillga kirasizlar, mana bu yerga kirib, skillga kirgandan keyin bu yerda qo'shasizlar. Mana bu 0 ta menda turibdi. Sizlarda esa bu 200 ta bo'ladi. Yangi boshlaganlar uchun bu juda ham kerak bo'ladigan ma'lumot. Shuning uchun hozir endi buni onlayn matchda bitta o'yin o'tkazamiz akalar. Bitta ikkita o'tkazamiz va sinab ko'ramiz, qanaqa ketadi. Bunaqa ketadi. Videoga like bosib qo'yinglar va obunani ham bosib qo'yinglar, chunki ikki video bo'lishimiz kerak va boshladik akalar. Let's go. Bizda o'ynash uchun ideal raqib topildi. Akkauntini silasi ham meniki bilan bir xil ekan, 3228. Qarachi, men Ronaldoni ko'ramiz. Hozir o'yiniga baho beramiz. Akalar, kommentariyaga yozib qo'yinglar, sizlarga kim tushdi o'sha yerdan. Men вообще ko'rdinglar, ochib tashladim, daxlini ochdim, lekin to'g'risi вообще ko'p ochib yordim. Mana bularda ham Ronaldo bor ekan, 107 ekan faqat. 3228 e'tibor beringlar. 3228. 3228. Lekin 3231 bo'ladi aslida endi mayli. Men Ronaldolarni Costa Curtani qo'yganim, ular legendaligi uchun o'shalar qo'yaman. Boshqa men masalan borman bu yerda mana kafini qo'ysam bo'ladi. Lekin men bularni qo'yaman. Ronaldoni muxlis bo'lganman keyin qo'yaman. Lekin Messiga qarshiligim yo'q ekan. Messiga xeytirligim yo'q. Messini ham yaxshi ko'raman ekan. Chunki men Messichilar tevalab tajamanglar meni qo'yinglar. Qarachi, boshlanadi hozir. Mana ketdi, raqib bosdi. Ko'ramiz hozir. Bu yerda videoni mana masjidgacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosib qo'ying. Like bu motivatsiya. Like bu obunachilarga ko'rinish va rekomendatsiyaga chiqish va O'zbekistonni dunyoga tanitish. Shuning uchun like bosib qo'yinglar akalar, O'zbekiston uchun olg'a. Keyin yana bir gap, O'zbekistonga e-futbolni serverini olib kirish uchun ham bu kerak akalar. Shuning uchun like bosib qo'ysanglar, juda ham ideal bo'ladi. Oppa, ketdi. Cristiano Ronaldo boshladi. Biz bu yerdan boshlaymiz. O'ma, qaranglar, Gavda ham bermaydi-da, bu ko'ryapsizlarmi? Dahshat o'ynar ekan. Menga yoqyapti hozircha. Chunki 3 ta o'yinda 8 ta gol urgandan keyin yoqatda. Haqa yoqmaydi deydigan bo'lsang, to'ppa to'g'ri aytyapsiz. Mana zarba beradi. Ronaldo, uni Ronaldosi. Yo'q, ey. Ronaldo versus Ronaldo. Hozir ko'ramiz. Lionel Messi Lionel bola xo'yo. Uzoqdan tepib uradigan raqib ekan, bunaqa paytlarda ko'proq pressing qilish kerak ekan. Mana to'silib orqaga qarab turib olsa, uzoqdan urib qo'yadi. Shuning uchun pressing qilinglar. Ronaldo bizda o'tib Ferdinand bor. Messiga kallada tashlagan birinchi odam men bo'laman akalar. Shunga ham inobatga olib ketdik. Hop, mana Fiva. Yo. Bitta Baresi, endi Baresi hozir bermaydi-da. Hop, bu yoqqa pas beramiz. Ronaldodan sal erta. Mana shunaqa paytlarda akalar ozgina kutinglar. Ham bu olib qo'ymoqchi bo'lsa, pas berib yuboringlar. Menda olib qo'ymoqchi bo'ldi, hozir o'shaning uchun pas berib yubordim.
va unda qaytarib yuboramiz va bu yerda oldirib qo'yamiz-da, yana olib qo'yamiz, yana oldirib qo'yamiz va pas beramiz. Mana bunday qilib turib pas berib turib Usmon Dembelega chiqargan holatda olib qo'yadi Ferdinand. Akalar, birinchi o'rinda turadi Ferdinand e-futbol bo'yicha. Eng kuchli vayma pas bera olmay qoldi. Eng kuchli защитник bo'yicha birinchi o'rinda turadi Ferdinand. Opa, Lionel Messi. Ronaldo'ning teginishi ham omadda, ko'rasizlar, parket bosadi hozir. Tarafga aylantirib. Ronaldo'dan assist desam bo'ladi bu akalar. Ronaldo'dan juda ham zo'r bilmagan o'zi, Ronaldo'ni o'zi ham bilmadi, men assist qo'ydim hozir. To'g'ri. Ronaldo'ning oyog'i tegindi lekin, shuni bilaman. Mana bu yerda hozir Cannavaro juda ham zo'r harakat qildi. Mana bu yerda pas beraveramiz Ronaldo'ga. Ronaldo o'zini ochilishini kutib o'tirmaymiz-da, beqa yaxshi pas berib o'ziga tashla. Mana ko'rasizlar, mana qaranglar. Mana shundan turib bitta aylantirib yuborsanglar, sho'g'lar ekan. Sal nariroqqa, buyog'dan turib aylantirsalar, tiqib yoradi, ishoninglar menga. Davay. Mana. Yana mana Messiga pas tasha olmaydi. Nega desalar, bu Messi, raqobat bardosh. Shevchenkoga. Ronaldo. Sal ochila olmayapti hozircha, lekin akalar, men o'ynatgan videoda o'ynayapman. Hozir to'g'risi video olmagan paytimda o'ynatib ko'rdim. O'shanda вообще dahshat o'ynayapti. Menga juda yoqib ketdi o'yini. Shuning uchun uni asosiga sirazi tas. Video uchun emas faqat, asosiga ham. Olib qo'y. Olib qo'y. Yaxshi. Vo'p, oldindan sezardim degan raqiba. Rodrimi oldindan sezar ekan. Qalava kulli. Yaxshi, yangi kelin aka. Yangi kelinning o'rtoq ketdi. Birinchi taymga 1 minut qo'shib berildi. Roberto Carlos Ronaldo bo'lib chiqdi. Kefar davay. Ket, mana akalar hozir ikkinchi taym boshlanadi. Ko'ramiz hozir aytdi, ustunliklar ko'rib chiqamiz. 48%, 52%. Ko'ruvchilar mana Karachi ikkinchi taym boshlaymiz. Ket. Hop, hozir ko'ramiz. Qanaqa bo'ladi bu yerda ikkinchi taym deydiganlar, Ronaldo gol uradi. Sizlar like bossangiz, Ronaldochilar shu yerdamisizlar? Go'l, like bosing. Voy! What? Tarafga yo o'zimiz xato qilib qo'ydik. Nito joyga to'xtatdik, o'shaning uchun xato bo'ldi. Mana Ronaldosi gol urib yuborishi mumkin. Oh! Qanaqa sey! Vashchi, sut umrimda ko'rmaganim, to'g'risi bor. Yo, banarim, boy! Patgoy! Barur. O'sha joyda mana shuni boy ham tepadi, qiyshiq tepadi. Endi bu safar gol urib qo'ydi akalar. Gol urib qo'ydi. Boshqa iloji ham yo'q edi. Faqat Ronaldoga pas tashlab yuborayotganimiz uchun biz hozir bu yerda juda ham katta xatolarni yuzaga kelyapti. Hop, yaxshi. Ronaldoga tashlab. U to'xtab qolar ekan, qaranglar akalar. Endi umena zo'rda, shuning uchun to'xtaydi. Keling yutish kerak. Cheva. O'ziga qaytar. O, patkurtka shvedkasi ham bor aytmoqchi buni. Patkurtka o'sha bor, qarang. Outside curler deydi inglizchasiga. O'shanaqasi ham bor. Mbappe. Davay, mana buni pas deydi. Ronaldoga pas beramiz, zarba beramiz mana Ronaldo. Davay, suv, o'tkazardi mana raqib. Vay. Suv qilmoqchi edim o'xshamadi akalar. Oppa 2-1 qilib qo'ydik hozir. Ronaldo gol urdi. Ronaldo ideal, ko'rasiz, ochilishlarini ham bilib turibsizlar qanaqa o'ynashigacha. Bunga bitta double touch, Marcel Churn fake shot qo'shib olsalaring, vashchi dahshat o'ynab oladi. Sizlarga maslahat. Keyin rising shot bilan udar padion qo'shish kerak. Knuckle blitz. Knuckle walk. Dorofga. Oppa, mana bu tashdikli Ronaldo Nito tashatdi. O'zi Nito tashatdi, bu yerda hozir nima qiladi? To'xtatib tashash kerak edi, to'g'ri lekin. Ronaldo!
nishonlashi ko'rsatadi. Biznikini ko'rsatmaydi. 101 bilan 107 likdamaydi. Yo'q. Uyalmaysanmi, kanami? Uyalmaysanmi? Bekam, nima bo'ladi? Zashtasiga turaveradi. Mushala, qarada. Zo'r turargan mushala. Давай, sheva yutasan. Opana mana buni pas deydilar. Pas, Ronaldoga pas beramiz. Ronaldoga pas beramiz. Fakalada chiqib ketishimiz kerak edi o'xshadi. Voy basharangga, oyog'im. Voy urmaysanmi ya? Zarba! Voy, Ronaldo zo'r tepar ekan. Ayyo, вообще yo'q ketadi, to'g'ri, akalar. Yoki birinchi marta olganimmi kuchli Ronaldoni. O'shanga bo'lsa kerak menimcha. Chunki kontrol hamma narsasi bor-da. Olib qo'yishni maslahat beraman akalar. Ichidagi pak bor-ku, juda ideal kelgan. Ichida hech kim bilmaydigan, hech kim qiziqmayotgan Amadu Onana degan yakir stildagi futbolchi bor. Uni ham olsanglar juda ham sizlarga foyda berishi mumkin. Qayta. Oy. Yusho, hoy. Yo'q. Mana bu kalalar. Musiyalaygan. Qaytasan, kelib bor ekan hamma. Yo'q. Voy, nima bola bo'lgan bularga? Hey, yaxshi. Bizni goldan asrab qoldik. Qarorchi, birinchi o'yinimiz voy, nega pastashiysan? Birinchi o'yinimiz qarorchi ko'rib turibsizlar. 2-2 hisobda yakunlandi. Bizda ustunlik bo'ldi, to'g'ri, lekin zarbalarimiz hammasi tekis. Ronaldoning gollari ham zo'r. Akalar birdan o'tib tushib ketdi. 7 parijini qo'ysa derkan bo'lsalar, akalar to'ppa 7 parijini qo'ydi. Qarorchi ikkinchi matchga let's go. Ko'rib turibsizlar akalar, mana bu raqib bilan hozir tushdik. Hozir mana bu yerda tarkibini ko'rib qolib ketdim, shuning uchun gapiraman. Ko'ramiz mana raqib Harambalda o'ynar ekan. Harambal degan bir maraz bir taktika chiqdi. 5-2-3. Oldin men o'ynaganman, to'g'ri, lekin uni Haramballigini bilmaganman. O'shaning uchun o'ynaganman. Hozir bu yerda ko'ramiz. Endi bu yerda Ronaldo'miz bor bizni, Harambal. Harambal vashi bir dang uzoqdan tep gollar urib tashlaymiz. Nima deyapsizlar akalar? O'z bosadi raqib, ko'ramiz. Qani ketdi qarach, o'yin boshlangan joydan bosmaydi o'xshaydi bir raqib. Qarach bizda o'yinimiz boshlandi. Mana bu yerda Shevchenkoni ko'rsatyapti, lekin Ronaldoni ko'rish kerak edi. Meni nazlimda endi hozir spiki dedi, nimaga yozib qo'ygansiz desanglar, bunaqa klaviaturani qaramasdan turib qiluvdim, o'shanda shunaqa bo'lib qoldi. Endi hozir ko'ramiz. Bu yerda kim yutishini. Davay, Shevchenko o'yinni boshlab beradi. Qaranglar, bu yerda shoshilmasdan. Harambal ekan. Mana bitta gol urib olgandan keyin bu achishdi to'lka. Lekin yopishmaydi bu raqib. Voy, mana shu yopishmagani uchun ham deb o'tib ketdik-da. Conferro Stefana. Mana bunaqa gollar urish. Gol urmaysanmi? Shevchenko nima qilyapsan? Ronaldo men bo'lmayman, mishetda dedi. Hozir bor, ishoninglar menga. Bitta ichida o'tkazib qo'ydi Ronaldo. Men bo'lmayman, mishetda dedi. Davay. Bo'l endi, bo'l. Böyle sossi. Raqib bo'lmay o'lim. Bunaqa raqiblar kerak emas-da, akalar. Bunaqa bo'lmaydi-da. Nimasini mazza qiladi o'ynab. Pas berib ket mana. Nima qilasan unaqa? Nima qilasan? Nimaga erishding hozir masalan? Gol o'tkazib yuboryapti. To'g'rimi akalar? Nimaga erishdi? Harambali o'ynamanglar, bo'lmaydi akalar. Hujumiylar slav bo'lib ketadi. Zashtilar to'g'ri sal kuchayishi mumkin, lekin hujumiylar slav bo'lib ketadi. Shuni ham inobatga olib ketinglar. Kelinini qaytarib 4 ta zashti bilan eplab tashlayapmiz hozir. Lurisdan pas bo'ladi hozir. Ronaldo kallada yutish kerak, yutadi ham. Orqaga pas. Voy, bu shtraf.
O ana Ronaldoga imkon. Ronaldoda yor bor ekan qilamiz. Ronaldoga ber. Abi emas, Ronaldo. Ronaldo 88. 88 yaxshi. Hozir turish qaranglar. Vau! Anchadan beri. Men buni orzu qilgan edim. Davay Ronaldo. Davay! O'xshamadi akalar, o'xshamadi. Ugol! Yaxshi. Ugol. Ronaldoga pastashimiz. Ronaldo. Siz ko'ryapsiz, to'g'rimi? Hozir shu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, like ni bosib qo'yinglar akalar. Like bosmasangiz nima desa bo'ladi? Bu yerni repetitsiya qilmadim akalar. Mayli. Uji bosdi uni, sразу bosdi. Nimadir qildiki, hozir nimadir qildi. Hop, bu yoqqa qaytaramiz. Ronaldoga pas berib ko'ramiz, qani. Kallada yutsa yutdi, bo'lmasa Varatalis yutdi. Hop. Yana pas. Xo'p, Alonso sakramadi ham, akalar. Yo'q bo'ladi. Yana ugul. Yaxshi raqib. Raqib hozircha bo'lamaydi. Bonfero Tom Fengistin kava. Korumetu. Yaxshi pani chisti pana tompa tupetu. Beqa. Yaxshi. Tepaga Ronaldodan afsus. Agar men o'ynab ketgan paytimda zo'r o'ynayapti-da, negadir hozir o'yna olmayapti-da bu. Yaxshi, Ferdi bor. Ferdi juda ham yaxshi o'ynaydi. Hali ham olib qo'yibman shuni bor-ku, nomer 1 защитник desa ham bo'laveradi-da buni. Futbolda. Endi hayotda bilasizlar kim nomer 1? Kommentga yozib ketinglar, kim hayotda eng zo'ri? Ramosmi yo Maldinimi? Kim shuni ham yozib yuboringlar, qaytar. O'tir. Harambalga qarshi o'ynash ko'rasizmi? Mana shunaqa o'ynamaydi. Umuman bir yopishmaydi. Ortga qaytarasiz. O'ziga qaytarib, ana ular harish nervni o'ynash kerak harambal. Tushunasizlar? Nervni o'ynasanglar. Pas o'tganda lekin bu 100% gol deb ayta olaman. Yo'q, betonda qaytib qo'yamiz. Orqaga shuni qaytib qo'ysalar, Varatalis o'zi shuni ushlab. Ronaldo to'g'ri urolmayapti, ming bor o'zi. Lekin Ronaldo vaziyatlar yaratadi. Shuni inobatga olib kelish. Ronaldo vaziyat yaratadi. Ronaldo nima po'zashdimi deyotgan so'ng, yo'q, po'zashdimi. Qala. Sal og'irroq ekan-ku, bo'laveradi, lekin bunaqa yoshga og'ir bo'lgani ham yaxshi-da. O'yinimizda birinchidan tugadi akalar, ko'ramiz nima taktikalar qo'llar ekan raqib. Yo, voy, bu ko'rasizlar mana. Bitta seyf bizda. Bizda ikkinchi taymimiz boshlandi. Ronaldo bilan birgalikda ekan. Kontrolga o'tdi raqib bitta zashtani o'chirib. Ey, buning foyda bermaydi. Bizda Ronaldo bor. Nima deyapsan? Pas qaranglar. Mana Shevchenkodan opanya pasdi. Wow, bunaqa pasdi bor-ku, men umrimda ko'rmagan. To'g'risi mana. Ko'rdinglar mana. Video yoqayotgan bo'lsangiz, yerda like bosib ketinglar. Pas uchun like bosinglar akalar. Cho'pki pas bo'ldi. Ronaldoga bitta bera olsam shunaqa. Ronaldo'ni o'zi eplolyapti. Yomon gapirolman akalar. O'ynayapti, to'g'ri. Zo'r o'ynaydi. Kalalarni yutadi. Hozir shunday qilamiz. Shtrap qildi-da bari, ko'rdinglar? Shtrap qildi. Bunga hozir knuckle shot qo'ysanglar, knuckle shot. Ronaldoga. Mana uchatda kapting, mana to'g'ri bormaydi bunday. Shu burchakka qarab chiqib ketadigan ekan. Ronaldoga paslashadi hozir. Va Musialaga kelib tushdi. Mana aytdi Ronaldo! Yaxshi! Ronaldo! 3-0. Qanday gol Ronaldodan? Qaranglar. Opa! O'tkazib mana shu joyda o'tkazib yubordi. Pas raqibi. Pas. Nega harambalda hujumni yo'qdi endi u. Nima aytdilar?
Bunaqa kerak emas. O mana kallada yutib ko'rdinglarmi? Yutib qo'yaveradi. Keyin yana bitta skill bor. Перехват qo'shib qo'ysalar zo'r emas. Oldirib qo'yadi, gapni past deb sразу olib qo'yish. Bitta защитник. Shunaqa joylarga e'tibor berasizlarmi akalar? Men bu faqat kaptaga qarab turmayman-da. Men bu yoqqa qarab qolib gol o'tkazib qo'yaman-da bir xilda. O'ng tarafga, chap taraflarga qarab qolaman-da. Mana bu yerda yugurib Shevchenko o'tib ketish kerak lekin. Mana pastda ochilib boryapti. Shularga qarasanglar, mana Messilar ochilyapti. Gol urib, taqilab tiqib ketsalar bo'ladi. Ko'rasizlar? Zo'r paslar berib qoladi shunaqa. Ronaldo'da bitta gol bor hozir. Yaxshi. Har bitta o'yinda bittadan gol urishi ham bu 40 yosh uchun normal. Davay. Yo, unaqa pas bermaydi-da Shevchenko. Sen sal nito'roq o'ynayapsan-da. Hop aka nima qilyapti deyapti endi Shevchenko. Hop aka emas, hop berdi endi. O'yinda aka-da chunki. Yo. Siz xato qildingiz dedi Cannavaro. Davay tarafga. Bu raqib bu kontrolona o'ynayapti. May. Good. Ronaldo yo'q-ku deb yozing. Ha, yo'q. Hoppa bu yoqqa. Yo'q shu. O'zing ochil, Ronaldo kechib qo'ralar. Strap qilmadi. Unaqa endi O'zbekiston sen ham. U o'zbek emas o'xshaydi. O'zbeklarning qarambol o'ynamaydi, to'g'rimi? Agar shu qachon server qo'yasan, ey. Ketdi ba'zi ko'rasizlar. Geniston. Ko'rdinglar mana chiqib ketdilar, nima qilay? Qarachi mana shu joyda o'yin tugatamiz. Harambalni eplolmadi raqib. Ko'rdinglar, Harambalga qanaqa o'ynashgan. Ko'rib ketdilar bu yerda. Va shu yerda videoni tugatamiz. Sizlar bilan har doimgidek eFootball kanali bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin do'stlar. Ronaldoni olish nasib qilsin. Sog' bo'lasizlar.